Bu endi gap emasda. Biz hozir qanaqa qayg'uda o'tiribmiz. Men qarab, bolangni menda narsalar, bir ikkita narsalari bor dedi, men material yig'ib qo'yganman, man ommaga chiqarib yuboraman dedi. Uni haqqi yo'qku unaqa qilishga. Ming yiqqan taqdirda ham unga kim uni yig'sin deb aytdi? Meni qizim unga yomonlik qilgan joyi yo'qku. Men явно bu yerda borku, anavi xonadagi videoda ko'rsangiz, xonada haqiqatdan qotillik bo'lgani bilinib turibdi. Nechta isbot turibdi yerda, ko'rsangiz. Oddiy inson ham topolyaptida u narsani. Bu yerga kirib olib, qo'liga anaqa paqillatib bir pistoletni olib olib, o'zicha tergov qilyapti. U tergovchi emasku. Unga kim vakolat berdi, ayting? Kim o'zi u vakolat berganga kirib tergovchilik qiladi? Buning uchun u отдельно javob beradi. Men qizimni haqida gapirgan har bitta gapi uchun javob. Men uni shu kungacha yomon gapirib kelmadim. Rahmat, meni bolamni olib kelishga документальный yordam, lekin uni elchixonadan o'zim ham qila olardim yugurganimda. U meni xohlamadi borishimni, boshidan xohlamadi, boshidan bosh xohlamadi. Bu yerda mana shunaqa qotillik bo'lgani uchun xohlamagan ekanda, kelsa janjal bo'lib ketadi deb xohlamagan ekan. Menga aytishyapti, kodini parol ocholmadik deyapti. Kirib qizimga yordam berish ilojisi bo'lmadimi desam, biz ocholmadik deyapti. Videoda shunday olib kirib olib kirishyapti, bemalol ochib kiryapti. A keyin sizlar buni ochib kirib yurgansizlarmi desa, ha, bu anavi Sirojiddin bilardi deyapti. Biz tushunmayapmiz, вообще jumboq narsa ko'p bu yerda. Judayam savollarim ko'pda bularga, bilasizmi, judayam ko'p. И o'sha голосовой ni pasaytirib eshitsangiz, meni qizimni birov bo'g'ib turgan, qara, o'lib qoladi, o'lib qoladi, bu hozir o'lib qoladi degan. Ha, o'lib qoladi degan. U yoqdan u aytganki, o'lsa o'lsin deganda, baribir keyin bo'lsa ham o'ldirardim degan. O'sha joyida yarimta bo'lib qolgan, keyin bo'lsa ham o'ldirardim degan. Kesilgan. Kecha biz uni O'sha joyi kesilgan ozgina, oxirigacha yetib olmaganda bularga. Uni запись da biza programmaga solib, o'sha eshitdik, sekund sekundi bilan hammasini. Baribir bor ichida, o'shani ichida ham borda, tipirchilagan bu o'sha yerda. A больница da beryapti, больница da jon berdi deyapti. Biz umuman tushunmayapmiz hech narsani.